بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على التوفيق ونستغفر الله على التقصير والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم سهل ويسر ولا تعسر علينا وتم الخير إمام نصفي رحمة الله عليه أدانين ترلار حقا دبائن قبلر إن قضاءنا تخصيماتي كرشب لر أتلر كي والقضاء أنواع أيضا بمثل معقول وبمثل غير معقول وما هو في معنى الأداء أداء إيه قضاء عقل يورتلسة بولاديان يعني قضاءسنا تفسيريت كندا عقل قصغادة إكينش ترى قضاءس أداءسدان فرقلي عقل إدراكلاميت فرقنا üçüncüsü أداء معناسي بار لكن قضاء بار Şundaylara, akılge sığadı yandı gene, yani adası bilen, ada kılınamadı kaza akıl yapmaz ha. İki olsun ortasındaki okşaşlık ne? Makul, akıl sığa götürer. Gayr makul, gayr makul, iki olsun ortası tafavut akıl sığdır amez. Fidye veriş. Fidye veriş. Ha? Ya ki, cerahatke, nüme, aleyge, hunt olas, ha, hunt olas. Bu gayr makul. Onu kulunu kesiz de bir pül töre yapsın. Ne mi okşaşı diyor? O okşaşı diyor, yok. Ada manası diye kaza hakkı da hani yaklaşamaz. Bu bunun işte hem az mağaz kemçeliği var. King alıp yaratılgen. Aslında kaza bir neçe türlü, yani iki türlük. Saf kaza ve saf bomegen kaza. Saf kaza ikiye bunun adı makul, gayrı makul. Saf bomegen kaza. O bitta turlik, bitta turi bor, u ado ma'nosi bor qazo. Desalar to'g'ri bo'lar edi demoqchi. Tushunali? Va bima huwa fi ma'na al-adoi ay yakuna bi khilafihi. Tushunali? Wal murad bi misl ma'qul. Aqlga sig'adigandan murod nima demoqchi bo'lsa, shariatga qat'iy nazar, shariatsiz ham uni to'lovini aql tushunadi. Masalan, deylik bu kişinin narsasini bitta narsasini men olib qo'ydim-da, aynan u nimasi boshqa beryapman. Qazo bo'ladi bu. Ha, qazo bo'ladi, lekin nima? Aql ko'taradi, ya'ni uni ikkisi tafovutini aql ko'taradi. Ya'ni uni o'rniga buni berayotganimmi? Uni o'rniga aynan shu narsa beryapti-da. Aynan shunga o'xshash narsa beryapti-da, misli beryapti. Masalan, deylik, iPhone 11 ni sindirib qo'ysa, boshqa iPhone 11 olib kelsa, aynan u emas. Lekin nima u? Misl. O'xshaydimi? O'xshashligini aql ko'taryaptimi? Mana shu ma'qul. Endi ana g'oyir ma'qul deganini, g'oyir ma'qul degan aql ko'tarmaydi. Tafovutini aql ko'taradi. Kassavmi li savmi. O'zini qazo qildingiz, vaqtda ado qila olmadingiz, qazosini nima qilib beryapsiz? Roza tutib beryapsiz. Demak, bu nima? Rozani roza bilan to'lovini o'xshashini nima aql ko'taryapti. Rozaga qarzdor bo'lganda roza to'laydi dedingiz, to'g'rimi? Aql sig'diryapti. فإنه أمر معقول هو عقل صغير ناس نمجه çünkü واجب degan narsa zimmadagi nima edi roza edi osha qachonki osha zimmadagi narsa ado qilsa ado bo'ladi rozani qazo qiling roza tutsangiz ado bo'ladi wal fidyatu lahu endi shayx foni fidya berishligi masalan hozir 20 ming bo'lsa bir kunga roza nima o'xshash joyi bor bir kunlik roza bilan 20 ming so'mni qayerda o'xshaydi nimasi o'xshaydi من بوشه بوشه نرسه دورم؟ اشین گوشه تا چنانیم؟ اکی اوست مماسل لکنه اقل سغدر میده خب معنانم ظاهرنم یو ده معناس دیم بوشش لیو ظاهر دیم بوشش لیو دورم؟ لیان سوم تجویع نفس چونکی سوم بو نفس نه اچ خالدرش والفیدیت اشبا نفس نه تو درش اره؟ فیدیه براون قارن تو گذرش روزه براون قارن یعنی قارن نه اچ درش برمیگه زد نرسه، دورم؟ و هذا الفیدیت اللی کلی سیاومی نصف سا بلاس بس برمز که فیدیه هر بر کلی روزه گه یارم سا او بر بوسن، یعنی بودای بوسن، اون بوسن تولقام سوی، تولقام بوسن فرقی یا مایز بوسن یا که بر سا خورما بوسن، یا که عربه بوسن بلدنی بچه است شایخفانی کمو روزه دن، روزه آجز بگیانه قیدن آلدنگیست؟ وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين نالك على أن كلمة عند شو آياتنا قيرجة حين بالدنيس آياتنا قيرنا ولا أفسد تسا
ala shunga tayanibki la kalimasidan oldik. La kalimasi taqdirida bor. La yutiqunahu. Toqat qila oladiganlar deb tarjima qilib bo'lmaydi. La o'sha la bor taqdirida degan bitta qavl. Bu birinchi qavl. Ikkinchi qavl yaxshi tushunib olinglar. Ikkinchi va qavl sal bo'shajaro. Ikkinchi antakuna hamzatu fihi lil sal. Qaranglar. Mana mana toqa bor. Atoqa bor demoqchi. Bu yerda toqat qilmoq bo'lsa, ma'no hamza toqat qilish qilolmaslik. Mana shu qilolmaslik degan ma'noni mana shu hamza beradi. Salb degani asli toqa silosiy mujarratdaligi vaqtida bor narsani sug'urib salb qilib bu yoqqa olib tashlaydi. Hamza. Sarfda shunaqa joyi bor. Balog'atni ham keladi adashmasam. Ya'ni silosiy mujarratdan bu yoqqa silosiy mazkur o'tayotganda hamza o'sha ma'noni ifoda etadi. Bundagi bor narsani yo'q qiladi bu. Toqat bor, toqat yo'q. Shundaylarmi? Agar biz la yutiqunahu la yatiqunahu desak, la muqaddar deymiz. Agar la yutiqunahu desa, u shunaqa ham salb ma'nosi bor demoqchi. Tushunarlimi? Shundaylar, sarfdan ham o'tib ketyapmiz-a? Xo'p, va amma idza humilat ala zohiriha fa hiya mansuha. Yatiqunahu bo'lsa. Yoki yutiqunani o'zi ham toqat qila oladigan deb olsak ham deylik, salb degan ma'nosini olmasak, toqat qila oladiganlar desak. Mana qarang, va alal ladzina yutiqunahu fidyatun desak, toqat qila oladiganlar, ro'zaga toqat qila olsa ham fidya berasiz. Islomni boshlash nima bo'lganda? U mansux bo'lgan. Ala maqil qil shunaqaki, islomning boshida kanal mutiq mutiq degani toqati bor odam, ro'za tuta oladigan odam, xohlasa ro'za tutib, xohlasa ro'za tutmasdan fidya berardi. Ammo endi bu jazib ketdi, bu ro'za tutmay qo'yaveraman deb 20 ming olib beradi. O'sha yarim so'm yo bir so'm narsa olib berardi. Bu islomning boshida edi va bu nasx bo'lgan darajami daraja, o'sha darami darajami daraja nasx bo'lganda kerak bo'lsa tafsirot ahmadi ko'rvar. Tushundingmi? Demak, hozir uchta narsa chiqadi-da, ta'sirlar. Ta'sir atoq yo'qidagi gap. Uchinchisi o'sha la'ni taqdir deb olmasak ham, o'zi deb olsak, uchinchisi mansux bo'lgan. Tushundingmi? Va qodo takbiratul aid fi ruku'. Mana endi biz ado ma'nosidagi qazoga keldik. O'zi qazo, lekin qayerdadir ado ma'nosi bor. Imommi namozda topdi, faqat rukuda topdi. O'sha rakatni topsa rukuda topgan bo'ladi, rukuda topsa. Va fatat anu takbirot. Qiyomda takbir bor edi uchta aytish qo'shimcha. Vojib edi ular. U odam nima qiladi? Rukuda takbir aytib qo'yadi. Biz nazmimizda. Min g'oyidi rafiyat qulni ko'tarmaydi. Rukuda turgan vaqtda Alloh akbar, Alloh akbar, Alloh akbar deb qo'yadi. Va takbirot vojib, vojiblar bor. Fayruha laha ala hasbi ma yumkin. Imkon qadar o'sharlarga vojibligiga amal qilinyapti, ya'ni ado qilib qo'yilyapti. Endi tushuntiramiz. Qaysi jihatdan ado, qaysi jihatdan qazolik. Va amma raf'u al-yad fi at-takbirat, biz bilamizki, mana takbirlarda qo'lni ko'tarish va uni ala rakbatayn fi rukuda bundoq turishligi fakilahu sunna. Tik turib Allohu akbar, Allohu akbar deyotgan Allohu akbar vojib, anu sunnat. Rukuda qo'lni tizzada turishi sunnat. Rukuda tur takbir aytadi, deyapmiz, bundoq qilmaydi deyamiz. Bu sunnat tarifi, u sunnatni qildi deganda, hech narsa qilmaydi demoqchi. Ha, shu. Tushunasizlarmi? Sunnat tark qilib, asli haqli bo'lgan sunnat qilyapti. Rukuda qo'l tegmasan turib bo'lmaydi-ku tizzaga, to'g'rimi? Xo'p. Fala yutrak ahadun bil axir. Birinchisini, ikkinchisini nima tark qilib bo'lmaydi va hada endi qarang. Ma'noni tarkh qilganligi jihatidan u qazo bo'lyapti. Ya'ni endi asli ham qayerda edi ma'noni asli? Qiyom deydi. Qiyom deydi-mi, to'g'rimi?
Mana shu qiyomda turib tarix qiyomda turib qilinish kerak bo'lgan tarixiyalik jihatdan qazo. Qazo bo'lyapti. Qoblar rukodan oldin bo'lish kerak. Vaqt fayt o'tib ketdi shuning uchun qazo. Lekin adoga o'xshaydi. Nima uchun? Chunki qiyomdagi narsani chunki ruku qiyomning yarmi. To'g'rimi? Insonni mana shu deylik butun qiyom bo'lsa, bu yarimta qiyomda. To'g'rimi? Yarmi tik turibdi-ku. Mundoq bo'lsa, keyin hamma yog'i ketdi-da. Mundoqda men bu buni o'tiribdi deyilmaydi-da. Yarmi turibdi deydi. To'g'rimi? O'tirib turibdi deng. Yo, bo'lmaydi. Bo'lmaydi, hozir gapiramiz. Xo'p, li qiyamin nisfil asfal ala hali yarim o'z holicha turibdi, tik turibdi-da hali. Va li anna endi ikkinchi joy. Va li anna man adraka al-imam fi ruku. Yana bitta dalil qarang. Kuchli dalil lekin bunisi. Ha, o'sha rakatni topdi deyishimizda rukuni topsa ham topgan bo'larmidi? O'sha qiyomni ham topgan bo'larmidi? Yo, kimdir rukuda qo'shilib qolsa salom bergandagina bir marta turib qo'yadi mundan. Turib qo'ymaydi-ku, to'g'rimi? Demak, o'sha qiyomni topgan bo'larmidi? O'sha jihatdan demoqchi. Tushundinglarmi, dalilni asoslanishini ikkita tomondan. Ma'a jami' hamma o'sha qiyomni qiroatlar bilan ham topgan bo'larmidi? Aslida rukuda topsa ham, to'g'rimi? Ehtiyot nima desa, ehtiyoti takbirni qilib qo'yish kerak. O'zi aslida qiyomda turgan vaqtda banular takbir bilan birga vojib, qiroat qilishim vojib, to'g'rimi? Endi qarang. Mundo borgan odamni topib olsam imommi? Men qiroatni topmagan bo'lsam-da u farz edi. O'tib ketaverardi. Mani vojib bo'lgani o'tib ketaverish kerak aslida. Shu ehtiyotdan mayli deb turib shu takbirni aytib qo'yiladi deylar. Tushundinglarmi? Ehtiyotdan. Ehtiyotdan. Shunga unga ulgurish bor bo'ladi. Ulgurish bor-da. Imom Abu Yusuf rahmatullohi nazlarida la tuqto imom takbirlarini rukoda aytish shart emas. U kishani olyapti-da. Afzaliki takbir ketdi-ku. Takbir endi takbir bo'lsa shunaqa qilmas deyapti. Tushundinglarmi? Ha. Mana qarang. لانه قد فات محلها محلك كما لا تقضى قراءه والقنوت يا قنوت ديام قميس كو امام غيرش رخصيز ديماش تورم ووجوب الفديه في الصلاه للاحتياط اند اختلاف لي مساله بويا روزاغا فيديه بيرش ديب كيتتيك شون اركاسان كيليب чыкадыган مساله بار بو از موضوعيمزدان جمله موترزه بو ya'ni bizga e'tirozga keladigan joyi bor, ya'ni taqdiri savoli javobi bu. Namozga ham biz fidya beramiz, bir kunlik ro'zaga qiyos qilib olingan. Lekin ehtiyot bu ehtiyot bo'ladi. Shuni asoslab beradilar. Nima uchun namozga ham fidya berish, to'g'rimi? Anna fidya ro'zada shayx foyniga edi. Bu nas bilan bo'ldi. Va alalladzi yutiquna odam bo'ldi, to'g'rimi? Ha? Ha, g'ayri ma'qul edi. و ينبغي ان تقتصروا عليه ولم تقيسوا sizlar aslida o'sha bilan cheklanib unga anu namozni qiyos qilmasingiz kerak edi. Va alalladzi yutiquna namoz bo'lsa kelgan yo'q-ku. Roza to'g'risi kelgan Ramazon roza. Nimaga endi unga namoz qiyos qilyapsiz? To'g'rimi? Konkret savolda. Endi u yoqda eng qizi o'zi aytib turibsiz. Iza mata va alay salatun va awsa fi fidya yajibu ala al-waris an yu'addiya bi iwad kulli salatin ma yufdi لكل صوم على الاصح ديابس ها يعني bir kunlik kuniga bir kunlik ro'zanikini ya bitta namozga bir vaqt namozga bir kunlik ro'zani fidyasini to'laydi alal asah deyapsiz fa ajab javob beradiki anna al fidyata ya'ni imom nasafi javob beradi tepada matnda to'g'rimi al wujub al fidya fidyani vojibligi namozni qazosi fidyani vojibligi ehtiyot o'laroq qiyos o'laroq emas. E'tiroz shunaqa edi-ku. Va alalladzi yutiquna roza to'g'risida kelsa nimaga uni namozni qiyos qilamiz? Boshqa amal-ku. Deb e'tiroz bildiruvdi. Biz aytamizki, biz qiyos qilganmiz, ehtiyot o'laroq oldik. Nima uchun ehtiyot qaydan kelyapti chiqyapti? Ehtiyot tushuntiryapti. Chunki rozada kelgan nas ayyakuna yahtamil ayyakuna mukhsusan bis-sawm. Birinchidan savmgagina xos bo'lishligi ehtimoli bor. Ikkinchidan har qanday ma'luman li illatin ammatin namozda ham o'zidan topiladigan bitta illat bo'lishi mumkin-ku. Ya'ni nima u? Ojiz bo'lsa deydi. Namozda ham ojiz topilyapti.
unga ruxsat berilishligini illati nima edi? Ojizlik. Ojizlik. Buni ham o'sha illat topilyapti-ku. Tushunyapsizlar-a? Va salatu naziru savm. Namoz ro'zaga o'xshaydi, balki muhimroq ham-da. Darajasi shani balandki, to'g'rimi? Ha, biz fa amorna bil fide, biz namoz tomonini fidega buyuryapmiz, fide bersin deyapmiz. Fa in kafat, endi qarang. Namozni nomidan qazo qilgandan fidya bersa, agar u namozni o'rniga fidya o'tib qolsa, o'tib qoldi. Ha, o'tmasa nima bo'ladi? Sadaqa bor-ku, shuncha sadaqa qoladi, to'g'rimi? Bekordan bekor xabar deb ketmaydi. Shuning uchun Imom Muhammad rahmatullohi ziyodot degan jamlanma kitobda aytganlarki, kifoya qiladi fidya, inshaalloh o'tadi deganlar. To'g'rimi? Va masail qiyosiya, qiyosiy masalalar la tu'alliq bil mashia. Bu qiyos bo'lga qiyos emaski, agar qiyos bo'lganda Imom Muhammad inshaalloh demasdilar. Ha, bu qiyosiy masala emas bu. Ha? Qiyosiy masalalarda inshaalloh deyilmaydi. Ha. Kama idza tatawwa'a bihi al-warithu fi qada'i sawmi min ghayri isoy. Mana biz bilamiz-ku, otasi bunga vasiyat qilmay o'lib ketdi. Mana yaqinda bittasi o'tdi, darajasi ishlagan, vasiyat qilmadi namozlar, mana shu namoz qazo qilmas, to'laylar deb. Farzandlar endi sekin-sekin to'laydi inshaalloh. Shu to'lasa shuni o'tishligi, qabul bo'lishligi umid qilinadi-ku, to'g'rimi? Fa kaza hada, bu ham xuddi shunaqada. Kattasadduqi bil qiymati inda fawati ayami at-tadhhiya. Tadhhiya kunida o'tib ketganda qiymatini to'lash. Ya'ni bunga yana bitta misol qilyapti. Misol qilyapti. Haligi uzhiya kuniga siz qurbonlik kuniga qo'y olib kelgandingiz. Nimadir bo'lib so'ya olmadingiz-a? Uxlab qoldingizmi? Qo'y qochib ketdi, qaytib kelib qoldimi? Endi xullas nimadirlar bo'ldi-da endi. O'zingiz faqat o'zingiz akan so'yadigan, o'zingiz kasal bo'lib qoldingiz. So'yadigan odam topa olmadingizmi? Xullas nimadir sabab, so'ya olmadingiz, o'tib ketdi. Nima qilasiz? Qiymatini sadaqa qilib yuborasiz. Ko'rdingmi? Mana qarang. In nazaraha lil faqir aw ishtaraha wastahlakaha. Buni nima qiluvdi? Nazar qiluvdi. So'yaman deb qo'yi. Nazar qiluvdi. Yoki sotib oluvdi nazar qilib. Bu yerda faqir niyat qiladi. O'shada faqir niyat qiladi. Tushunarlimi? Bu yerda boy haqida emas. Faqir niyat qiladi. O'shaning uchun al-faqir bo'lsa to'g'riroq. Faqir xullas niyat qiluvdi, qo'y so'yaman deb, yoki sotib oluvdi so'yish niyatida. Wastahlakaha. Sal be'tiborlik qilib, o'zi o'lib qolmadi qo'y. Bu ovqat vaqti bermadi, yo sovuq joyga qo'yib qo'ydi deylik. Au bi'ayn shati. In baqiyat hayatan o'ldirib qo'ymadi, qo'y o'zi turdi-yu. Nima kun o'tib ketib qoldi. Yoki o'sha kun turdi, qo'y o'ldirib qo'ydi. Tushunyapsizlar-a? Yo, qo'y tirik, vaqt o'tib ketib qoldi, yo, vaqt joyida qo'y o'lib qoldi. Qo'y o'tib ketib qoldi. Qo'y o'tib qoldi. Xullas, uni ham bittasi o'tib qoladi, xullas. Tushunarlimi? Demak, lil ihtiyot bunda ham o'sha nima qiymatini to'laydi. Kafidiyati lisolat, xuddi namozni fidya to'lagandek. Bu oldingi masalamizga o'xshash. Bu taqdiriy savolniga bo'lgan javob bo'lyapti. Nimasi? Anna ma la yu'qalu shar'an la yakun lahu qada'. Bu ham qoida. Shar'iy jihatdan aql yuritib bo'lmasa, uni qazosi ham bo'lmaydi. Shar'iy jihatdan ham ki muqobili qazosi muqobili nima qilib aql yuritib bo'lmasa, ya'ni o'zi shariy jihatdan aql yuritib bo'lmasa, uni qazosi ham yo'q. G'oyir misol narsa bo'ladi. Va xolafun indal fawat, endi fawat deb ketgan vaqtda o'sha o'rinbosari bo'lmaydi. Endi uzhiyaga kelsang, uzhiya qonni to'kish. Tahr kunlarda biz bilamizmi, to'g'rimi? Qurbonlik kunlarida qon chiqarish bu uzhiya. Ha, g'oyir ma'qul narsa, li'annahu ittilaful hayvon,
Çünkü de karadır bir de hayvanlı yok kılıçta değil mi? Hala kılıçta. Aslında onun kazası yani o şey pul verip ya o şey hani koyunu uzunu ya yok ki kıymetini okulla utkitip oyandan ki kaza kılıç mümkün mesele uz aslında. Mümkün bu mesele gerek. Bu şey takdiri savol. Şimdi cevabı. Cevap şu ki bi enne vücube tasadduk bil kıyma ev bi şahat koyunu uzunu bir varış. Hani kunu utkitip aldı, koyu uzun kap gitip aldı. Uzunu bir varış. Belki öldürüp koysa kun haliyem durup da kunu satak varış. Bu narsalar vacibliği ihtiyat olarak. Kaza bulup imaz o. Kaza akımı yaptı o. Ha. Çünkü uzuhiye degen narsa oşa nahar kullarada antekun aslan bi nefsiha. Yani oşa uzuhiye kuna turup da koy utup kaldı. Kıymetini veriyordu. Koy olup kalganı kıymetini veriyordu. Oşan asıl bulup buluş ihtimali var. Ve tuhtemel ki uğran basarı bu kalışı mümkün. Mesela şu koyun uzu vergenimiz yok ki kıymetini versek. O şu uğundan otu kalışı mı var? Doğru mu? Asıl bulup. Asıl koy uzun. Ve innemen intakal ile tadhiyeti bi arizi ziyafe. Yine karayın. Ne için biz nemege udhiyege otu yapmaz? Çünkü bir yerde ne var? Udhiyede ziyafet var. Doğru mu? Lianne nes çünkü insanlar o günde ne buluşadı? Allah'ın mihmanları buladı. Doğru mu? Allah'ın bayramı da o. Hayat bayramı. Doğru mu? Ve ziyafetu innama tekunu bi atyabit ta'am. Ziyafet tamamlarının en yaxşısı bilen bulur. Bu hem olsa Allah Ta'ala'nın nazide kanı tezkiye bilen tükilgen göğüş. ليكون أول تناول الناس من طعام الضيافة المكرمة. يعني وش إنسانlar ضيافة الله نين مهمن دارشليده إين يحيدون الناس أنا ما بقولش بقى ما يقول هذا. فما دام كانت الأيام هل كلها باريك أما فما دام موجودة هل ما دامك كلها جايدة كم يعني وزن يقول أتكي تفاهمتم لما إن التضحية أصل برأسها. وشان نمقلش سويشلك أصل ده نقول هذا مش أصل شو وعملنا بالمنصوص بيرد ما تندك يا نصري أمر قل ده يعني وش قوي سويش برضه وشان جه وإذا فاتت الإند كلها رتقاصج كلها رتقاص أصل قوتمز أصل قوتمز نما إن تصدق بيعين الشدة أو بي قيمة قوي نوزنا يا كي نما قيمة النبير ويا ما أصل خصاب لنا ده بس بنجه وشان ماشي أصل دكتور بحكم قليابمز ثم إذا جاء العام الثاني إن كينجيل قربان يجيل كسا لم ينتقي من هذا الحكم وشيء وتكعيل دجا بيل خلم من الدماغ ولم نقل صدق هذا يوم بزده ونقص هذا دم يوم بزده بس كوين أزميل ولا نك شو ده شو بيري ولا ديا Su veriyorsun. Önce malik kılı bir orat da koyu. Asırmasın mı? Malik kılı usul olat da olsun. Hatta sorduk bir kıymetli o bir aynı şer. Yani koydu uzun ya sadaka kadar ya kıymetli bir yer. Avvalgi yıldaginden kaza bulup ötmeydi mi? Belki ne oladı? Sadaka bulup ihsan bulup ötadı. İmsan İbn Rahmetli Aleyh kazanı Allah-u Teala'nın haklarıdaki haklarıdaki türlerini bayan kıvıldılar. Camla oğlamız. Birincisi misil makul bugene neme dedik? Kazanı misli. Rozen onluge rozak. Gayr misli. Rozen onluge fidyak. Buldu. Doğru mu? Kiyin nemege otmadığı halde ve udhiyya غصب لين يا ناس غصب لين يا غير تعالوا تميلات شنو بزين شافه كم وش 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 Müsaadenim rahmetli aleyh bandana hakkı dağı kazanın türlerine bayanlar ettiler ki وَمِنْهَا ضَمَانُ الْمَغْصُوبِ بِالْمِثْلِ وَهُوَ سَابِتْ
او بیل قیمتی برینسه و معقول گفت ماش متن همه س معقول یه مثال آخر دکیه درس دیگه از آن دوباره تکرار میکنه و حالا یه مسئله دن کی مسئله چپیلیو جمله موتور زبور بیان کردن دن خب این قرن تارتو آلینگن نرسن مثل بلند ولش بو سابق دیگه نه برینچ نوبت ده برینچ نوبت ده حقلیس شو این ده مثل بومی خواسه قیمت بود تلاب بو اکینچ درجه لی شنالیم بو اکی اوزه هم نمیکن غنی قضانین تورلار دن اوشه تارتو آلینگن نرسن مثل تورلنه ده اذا غاصب مثلی یعنی مثلی نرسه باسه با اونو استهلاک خب قویسه تارتو آلینگن حالا که اولا استهلاک هم برسه لره فرق نه استهلاک خب قویسه که مثل تاپل ده انسان ارتسه ده یا که مثل تاپل سو اوشن بیارمز آیفون 11 سندرب قویه ده 5 ایل لکی آیفون 11 قرص بازار ده باره کن آدم هم قول ده باره کن شد یپ دی کن اوشن آیفون 11 بیارد اینده اوی بیل قیمتی اینده مثلی نرسه بومسه یا که مثل نرسه بومسه یو اوزی او بقاسه بنده قیمتی او تا ده مثلی نرسه اوز ده زاد ده اوز گرش بوله دیگه نرسه لن همه سقیمی بوله تریک نرسه لن آل ده بیرده سده همه سقیمی خواهی چونکه برکن هر خیل اوز گرد سیکونت اوز گرد کرده حالا مال آی چرده مال خورکت سنگز چوچت سنگز یارم کلو آزار کرد یعنی اوز زور وقت بیرسیز 300 توریز گرم سیمه رکن کنده لیکن بیت خورکت سنگز یارم کلو آزار مثلا بر لحظه ده بوله دیگه نرسه اوشین چون او مثلی ایمسته بیتا مال بلن اکینچ مال هیچ خچم آخشه میده کلی ده آخشه شمی که نمه دولار ده البته فرق بود چون هلیم او کان له مثلون یا که مثل بوسه یو ولیکن انصار معن یدین این ناس او تو برون دیلی مگزن دیم یو این آدم نان کول دیم یو هیچ خیر دیو اوزی مثلی نرسه لیکن یو اوب کت معنی شو فهذا نظير القضاء بمثل معقول بو همه سماشه آرکه دیگه معنی مطن مصروف دیو معنی مثل نبیرش یا که قیمت نبیرش ایک که اوز بیت بولد قضان مثل عقل گه کردیگان معقولی سیگه مثال بود ایک تسیه شنالیم حالا بز غایر معقولی گوت مهدی شنالیم ایسی لرده بازه سال ایل اسیل از ایسی نشوید کم بازه بز مثل نیکی گه ولی همس صورت هم مثل معنی مثل حجدا آب خوب قویسه جزا اون مثل ما شنا خمده؟ جزا الدین ها هودشه یعنی او شرده اوزن تاپش صورتن مثل قیمتن بیرش معنی مثل بربر مثل او شنچه مثل معقولی چون هلین؟ خب خیر گلیک ها این ده لأن المثل والقيمة چونكي مثل بلان قيمة يعني صورة ومعنى ديات كانمز اكي وسيا مثل معقول ده أما الأول فظاهر مثل مثل أشا تلفون تلفون ون لقيت البوشة تلفون بيرش يعني أين وش مريل وش أنا وش يل ديلي وش نسن بيرش بوت شناري لكن مثل وزي كي ونا صورة ومعنى يونا اكينسي كيساي مثل معنى بولي ابتبو و این لام یکن صورت صورت تاپ المسجد دیگه معناست قیمت. لیکن اول بر این سینما کامل اینن اوزن بیرش کامل پر نبیرش خاصه. قرن قضان مثل معقولی سن اوزی که اون نیابد مثل بیرش کامل قیمت نبیرش خاصه. و من اونو تاپ شرش مثل معقول من اونسه کامله بونسه خاصره چون دیده را؟ هرگه صورتانه نمیکن کامل معنانه خاصر شو ولی هذا قال شنی چون هم مصنفین دیدلر از سابق دیدلر ده انو
Ana orqa yana bir qaytamiz. Mana yerda qaranglar, mislni berish savobi birinchi navbatda deganlar shuning uchun aytdi. Shunday-a? Endi ay mislu suvari suratan misli birinchi o'rinda turadi, ma'naviy misldan ko'ra birinchi navbatda turadi. Fa madama wujida misl suvari suvari misli bor ekanmi, ma'naviy mislga o'tilmaydi. Shuning uchun birinchi navbatda dedi. Tushunarlimi-a? Telefonni o'zi bo'la turib pulini berish kerak emas. O'zi bor, o'zini berish kerak. Agar u pulni berib qo'yadi desa, u boshqa narsa. Lekin majburiyat nima? O'zini berish, masalan, berish. Fa fihi tanbih bu o'rinda shunaqa bir bizga bir aqlimizni, ya'ni e'tiborimizni qaratadigan joyi shundaki, anna qada'a bi misli ma'qul nav'an. Demak, men bu aytib ketdim-ku. Misli ma'qulni o'zi nechiga o'narkan? Komil qosiri bo'lindi. Bu yerda mislu hada mutahaqqin fi huquqi Alloh taolo aidan fa inna qada'u salati bil jama'a kamil va qada'uha munfarid qosir falam deyilmaydi xullas. Tushundinglarmi? Shu gapni aytib yurmaysizlar ham? Xo'pmi? Ya'ni bu bandalar haqida ko'rindi, endi Alloh taolo haqida qani aytmadingiz-u? To'g'rimi? Aytmadik-ku biz. Qazoni qazo namoz mana deylik kim hammamiz deylik bo'lmasa o'qimagan bo'lsak hammamiz davomatni jamoat bilan qazosini o'qisak, qazoyu komil, jamoasi Allohda o'qsa qazoyu qosir bo'lmaydi. Bunaqa deb yurmang. Farosat demoqchi-da. Li'anna naqul chunki ulamolarimiz aytishadiki, indahum qada'us solati munfaridan kamilan va bil jama'ati akmal. Namozni qazosini o'zini o'qish komil u. Jamoatdan o'qsangiz akmal u. Ya'ni yana ham komil bo'ladi. Ko'rdingmi? Wala yaqisuna va ana adon holatiga qazoni qiyos qilmang endi. Odama vadi odama nafs bil wal atrof bil ma. O'qiyaraling. Mana shu masalani qo'laylik bo'pti. Qarang. Endi qazoni ikkinchi turi bor. Nima edi? Hozir olaylik shuni. Hozir yozib olar ekanmiz-a buni. Hop, demak. Birinchisi mana qazoni bo'ldik. Qolib birinchi ikkiga bo'ldik. Birinchisi ma'qul. Ma'qul. To'g'rimi? Keyingisi g'oyruhu. Ha? Endi yana bitta alohida bo'ldik. Fi ma'nal ado. Ado'i. Endi buni o'zini, ma'qulni o'zini ikkiga bo'ldik. Kamil. Bu ham faqat nimada bu? Huququl ibad. Ha? Huququl ibad da faqat. Allohning haqida yo'q dedik. Bu qosirda ham shu gap. To'g'rimi? Bu Allohning haqida yo'q. Komil akmal bo'ladi xolos. Komil qosir bo'lmaydi dedik-ku. To'g'rimi? Endi g'oyruhu haqida kelyapti. Bunga misol nima bo'ldi? Misol hammasi keldi endi. Bandaning haqqini bahs qilyapmiz-ku ayni vaqtda bandaning haqqi keladigan bo'lsa. Misl suratan au ma'na keladi, to'g'rimi? Tortib olingan narsa. Endi tushundingku. Endi keyin mana g'oyruhuga misol. G'oyruhu misol talofat yetkazib qo'lsa jonga yoki jonga yoki a'zolarga atrofdan murod a'zo. A'zolarga jon yetkazish. Shunda talofatingiz shuni nima ekan? To'lov. Xun. Shu. Ya'ni masalan, kishi bitta odamni adashib o'ldirib qo'ysa yoki adashib qo'lini kesib qo'ysa nima bo'ladi? To'lov beradi. Yoki xun o'ldirib qo'ysa xun beradi. To'g'rimi? Endi aynan oyatda kelgan-ku. Fafidiyatum musallamatun ila ahliha va tahraqobatin mu'mina shunaqa madu
Ha, bunda to'lov berasiz, xun berasiz. Bunda aynan o'sha mislni berasiz, suratini va ma'nan berasiz. Ayerda mislni o'zini berasiz, bunda to'lov yoki xun bo'ladi. Ya'ni g'oyir ma'qul qazoga misol bo'lyapti. Ya'ni kishini xatoan o'ldirib qo'ysa biror odamni fidya diya berasiz, xun berasiz. A'zolariga talofat yetkazsangiz, nima berasiz? Buni ham diya berasiz. Lekin o'sha to'lov deydi bu. Mana shu mana insonning qulini chopib yubordingiz adashib. O'tin chopaman deb. U ali beradigan 5000 dollaringiz bilan uni qulini nima aloqasi bor? Bir uni birbiriga o'rin bosadimi? Yo'q. To'g'ri? Ha. O'shaning uchun ham g'oyir ma'qul. Tushunarlimi? Bir odam o'ldirib qo'ydingizda, 100 ta hariga qimmat qizil tuya berdingiz. Nima? U 100 ta jamlab bitta odam bo'la olaydimi? Bo'la olmaydi. Shuning uchun g'oyir ma'qul. Xo'p, va inna Alloh subhanahu va taolo buni joriy qildi fidya. Nima uchun? Alla nafs insonni, ya'ni bir jonni mahram, ya'ni harom qilishlik uchun. Mumkin, hammaga mumkin bo'lib qolmasligi uchun jonni nima deydi? Bekordan bekor o'ldirib yuborish degan narsa joriy bo'lib qolmasligi uchun. Bekordan bekorga nima deydi? Jonidan kechib yuboradigan holat bo'lmasligi uchun nima fidyani joriy qildi. Izil qasos inni qasos nimaga bo'lgan? Amdan bo'lsa bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni qasma-qas bo'lishlik uchun, ya'ni ikki tomondan teng bo'lishlik uchun bu ham qasos aynan atlini o'ldiradi. Wa adaru qimati fima idza tazawaja ala abdi bi ghayri aynihi. Endi inshaalloh keyingi darsimizda bandalar haqidagi qazoning turlariga kelamiz. Qiymatni to'lash idza tazawaja ala abdi bi ghayri aynihi. Haliga nima er nimaga tikuvdi mahr gapdi qul tikuvdi mahrni o'zini bermadida qiymatini berdi. Ha, nima qulni pulni bermadida qulni o'zini bera olmadida pulini bersa. Shuni qiymatini bersa mana shu o'zi qazo bo'lyapti. Qaysidir ma'noda adosi bor. Hozir qaydan ado ma'nosi borligi yo'q, qayerda qazoligini tushunamiz. Va lihada mana qarang, shuning bu yerda ado ma'nosi bor, shuning uchun ham musannif qarang, adaul qiymati deydilar. Ado ma'nosi borligi uchun adaul qiymati deydilar. Hozir hozir kelyapman, keling. Mana hozir. Kishi bitta ayolga uylandi, birovni qulini ga bi'g'oyri aynihi, ya'ni ala abdin bi'g'oyri ani aytdiki, bitta qul beraman dedi. Noma'lum aytdiki, nima tikasiz mahrga kuyov bo'ladida qul dedi. Yoki nima berasiz? Desa mana hozir bo'lsa hayvon dedi. Mol ham qo'y ham hayvon bizda. To'g'rimi? Mol ham qo'y ham hayvon. Yer bilan osmoncha farq bor narxida, to'g'rimi? Endi qarang, fahina idi. Shunda anu endi qaydam qul dedi yoki qo'y desa deylik, nima beradi desa o'rtachasini beradi. Qimmat ham emas, oz ham emas. Fala khafa'a annahu ada'u bu ado bo'lishini tushunarli. Wa in adda ilayha qimata 'abdi wasatin o'rtacha qulni qiymatini to'lasa fa hada qada'un o'zini bermaganligi uchun qazo. Misli qiyamiydi u. Qiyamisini qiymatini berganligi uchun qazo. Tushunarlimi? Ya'ni bu ado ma'nosi qazo bo'ladi. Nima uchun? Chunki qul zoti ma'lum narsa. Lekin sifatim yo'q edi-da. Qul deb qo'ydi bo'ldi. Kotib qul, hammol qul, nima? Tijoratchi qul, umuman hech narsa sifatini aytmaydi. Faqat qul dedi bo'ldi. Qanaqa yerga? Ha, fala budda fi qat'i munaza'ati baynahum. Albatta nima? Ikkovsi o'rtasida munoza chiqadi. Munozani to'xtatish kerak, ya'ni o'rtada kelishmovchilik chiqishini oldini olish kerak. Qanaqa qilinsa, o'rtacha qul bersa bo'ldi-da. To'g'rimi? Wal wasatu o'rtacha qulni hech qachon aniq narxi yo'q. Ya'ni mana shu o'rtacha qul deb bo'lmaydi-da. Astag'firullah. Tushunasizlar? O'rtacha deb bo'lmaydi uni. Faqat mana bozorda necha pul aylanyapti dedi. 5000 dollardan 25 minggacha qullar desa o'rtasini olasiz-da. Ha, 25 ming bilan 5 ming o'rtasini olasiz. Masalan, aytaman.
Xo'p. Endi qarang. Liyakuna qalila qiymati adna va kasira qiymati a'lo. Eng osha qiymati ozi eng ozi bo'ladi, qiymati ko'pi ko'p bo'ladi. Ikkisi o'rtasi. O'rtasi esa o'rtasi hisoblanadi ikki o'zi. Va fakana marji' ila taqvim. Shunda nima qilinadi? Iloji yo'q. Qiymatga o'tamiz. Falihada kan qiymati fi ma'nal ado. Shuning uchun ham qiymatni qiymatni to'layotganda bunda ado ma'nosi bor. Ya'ni aynan o'sha qulni aynan o'sha tikilgan narsani qiymat deb o'tilyapti. Chunki aslini o'zini to'lash imkoni yo'q. Shuning uchun ham ado deb so'z ishlatdilar. Hatta tujbaru nimaga zimma tushgandan keyinroq o'zini bera olmaganligi uchun. Qarang. Telefonni o'zini aynan tortib olgan telefonni o'zini bera olsa ado edi. Ha, pulini bera olsa, pulini o'zini bera olmasa, o'xshashini bera olsa qazo edi. O'xshashini bera olmasa u ham qazo qosir edi. Shuda. Aynan o'sha qulni bera olmayapti, chunki aynan o'sha qulni yo'q o'zi. Uni faqat qiymat bilan o'lchanadi. Demak, iloji yo'q qiymatga o'tyapti. Aninga o'xshaydi-da. Iloji o'zini topa olmayapti. Namangan O'zbekiston kelmayapti ekan. Chet elda ham yo'q karantin bekilyapti. Nima qilasiz? Ber deydi. Bo'pti, qiymatni berdi. Ana shunga o'xshash. Xo'p, hatto tujbara ala qabul kama law ataha bil musamma. Xotin hali kelinga qul desa, naqib kelin to'paran qila olmaydi. Olishga majbur. Nima uchun? Chunki u nomlanmishni beryapti-da, o'rtaga tikkan narsani beryapti-da. To'g'rimi? Kama law ataha bil abdil musamma. Musammo qulni berganda xuddi hali majburladik-ku, xuddi shuningdek qiymatini bersa ham majbur olasan deyiladi-da. Menga qul dedingiz, o'rtacha qul olib keling demaydi-da. Ana pullarni o'zing olib olasiz. Va oxiru da'vona anil hamdulillahi robbil alamin.